bismillahi rohmanir rohim ma'lumki qur'oni karim bir qancha suralardan tashkil topgan qur'onda bir yuz o'n to'rtta sura bor bu sanoq olloh taoloning amri bilan hazrati muhammad sollalohu alayhi vasallam taraflaridan belgilab berilgan har bir suraning o'z ichida qamrab olgan alohida mazmun mohiyati bor Qur'on karimdagi birinchi sura fotiha surasidir fotiha so'zining lug'aviy ma'nosidan anglashilganidek bu sura quronni ochuvchidir ya'ni qur'onning avvalida kelgani va o'zi qisqagina 7 oyatdan iborat bo'lsa-da, butun qur'oni karim mazmun mohiyatini o'z ichida mujassam qilgani uchun ham qur'onning mazmunini ochuvchi degan nomga ega bo'lgan endi bu suraning Alloh taolo huzuridagi maqom martabasiga kelsak ulug' sahobalardan ubay ibn Ka'b roziyallohu anhu shunday rivoyat qilganlar bir kuni janob rasululloh sallallohu alayhi vasallam senga qur'ondagi eng ulug' surani aytib berayma dedilar ayting yo rasululloh dedim bu alhamdulillahi robbil alamin surasidir dedilar ya'ni payg'ambar alayhisalom bu so'zlari bilan fotiha surasi qur'ondagi eng ulug' sura deb baho berdilar muslim nasoiy va boshqalar ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadis sharifda shunday deyiladi rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlarida jabroil alayhisalom bilan o'tirgan edilar yuqoridan samodan kelgan bir ovozni eshitdilar shunda jabroil osmonga ko'z tikib ey muhammad bu samodan tushayotgan bir malakdir u hech qachon yerga tushmagan edi dedi so'ngra u malak ohista payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning oldilariga kelib salom berdi va dedi men sizga ikki nurning xush xabarini keltirdim ular sizdan avval biron payg'ambarga berilgan emas u ikki nur fotiha surasi va baqara surasining so'nggi oyatlaridir u ikkisidan bir harf o'qsangiz ham sizga o'qiganingiz so'raganingiz beriladi haqiqatdan yuqorida ta'kidlaganimizdek olloh taolo ushbu buyuk suraga mana shu 7 oyatga o'z qudrati bilan qur'ondagi butun mazmunni muxtasar qilib joylab qo'ygan ekan shuning uchun ham bu eng ulug' suradir shu sababdan bu sura har bir musulmonning tilida dilida va namozlarining har rakatida bor bo'lgan suradir hatto payg'ambar sallallohu alayhi va sallam fotiha surasi o'qilmasa namoz kamol bo'lmaydi deganlar demak bu sura namozimizning har rakatida bizga hamroh bo'lgan va doimiy tilimizdan tushmaydigan suradir agar e'tibor qilsak fotiha surasidagi yana bir ilohiy sir sinoatga guvoh bo'lamiz namozxon odam har kuni 5 vaqt namozida 32 marta shu surani o'qiydi endi 70-80 ga kirgan inson ushbu surani necha ming marta o'qiganligini tasavvur qiling yana nafil ibodatlarini ham ado qiladigan va namozlardan tashqari bu suraning o'zini mudom takrorlab o'qib yuradigan kishilar ham bor lekin ajabki sizning aytadigan so'zlaringizning ichida shu suradan ko'ra sizga suyukliroq sevikliroq sura suyukliroq bir so'z yo'qdek ya'ni har qanday so'z ham takrorlay versangiz eskirib qoladi zerikasiz ozgina o'qimay tursam deysiz lekin Allohning kalomi bo'lgan bu buyuk so'zni fotiha surasini har kuni necha bor takrorlamang zerikmaysiz bil aks rohatlanasiz orom olasiz dilingiz ravshan tortadi ochiladi chunki bu sura ochuvchi suradir bu suraning yana bir nomi ummul qurondir ya'ni quronning onasidir butun quronning ma'nosini o'z ichiga olgani uchun ham shu nomni olgandir abu xurayra roziyallohu dan rivoyat qilingan hadis sharifda rasululloh sallallohu alayhi va sallam ushbu sura quronning onasidir u kitobni ochguvchidir. u 7 takrorlanguvchidir deb marhamat qildilar shuningdek ushbu surai karima shifo surasi deb ham ataladi sihohi sittada ya'ni 6 sahih hadislar to'plamining hammasida abu said Khudri radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizni 30 otliq askarni jangga jo'natdilar yo'lda bir arab qishlog'iga tushdik ulardan bizni mehmon qilishlarini so'ragan edik istamadilar shunda banagoh ularning boshliqlarini chayon chaqib olgan ekan ular bizning oldimizga kelib oralaringizda chayon chaqqaniga qarshi dam soladigan kishi bormi deb so'rashdi men shunday duoni bilishimni aytib ammo sizlar bizga haq to'lamasangizlar men ham dam solmayman dedim ular biz sizlarga o'ttizta qo'y beramiz deyishgach men al hamdu surasini yetti marta o'qigan edim haligi odam darddan butunlay xalos bo'ldi biz qo'ylarni olganimizdan keyin ko'nglimizda shubha uyg'ondi va ulardan birontasiga tegmay rasululloh sollallohu alayhi vasallamning huzurlariga kelib bo'lgan voqeani aytib bergan edik u zot alhamdu ruhqiya u bilan dam solsa shifo bo'ladigan sura ekanini qayerdan bilding u qo'ylarni taqsimlab olinglar va menga ham o'zlaringiz bilan birga bir ulush bo'linglar dedilar ahmad va bayhaqiy shuabul iymon kitobida abdulloh ibn jobar roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisi sharifda rasululloh sollallohu alayhi vasallam unga men senga qur'onda nozil bo'lgan eng yaxshi sura haqida xabar berayinmi dedilar abdulloh xabar bering yo rasululloh degan edi aytdilar u fotiha surasidir unda barcha kasal uchun shifo bordir yana Alloh taolo bu surani sabul Masoni deb ham ataydi ya'ni bu doim takrorlanuvchi 7 oyat degan mazmunni bildiradi qur'oni karimda ta Alloh taolo janobi rasululloh sallallohu alayhi va sallamga xitob qilib ey muhammad dar haqiqat biz sizga 7 takrorlanguvchini ya'ni 7 oyatdan iborat bo'lgan har bir rakat namozda takrorlanadigan fotiha surasini va ulug' quronni ato etdik deydi hijr surasi 87 yettinchi oyat ya'ni Alloh taolo ushbu ulug' surani qur'onning yonida alohida ta'kidlab aytadi takrorlanuvchi degani har rakat namozimizda takrorlanib turgani sabablidir ba'zi ulamolar takrorlanuvchi deyilganining sababi bu sura qur'oni karimdagi boshqa suralardan farqli o'laroq ikki bor nozil bo'lgan deb ham tafsir qiladilar ya'ni avval Makka mukarramada so'ng Madina munavvarada ikkinchi marta nozil bo'lgan shuning uchun takrorlanuvchi degan nomga ega deydilar